Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun qisqa tanaffusdan keyin O'zbekistonni rivojlanish harakatlar strategiyasi fuqarolik jamiyati fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotlarimizni boshlaymiz. Bugungi ma'ruzamizning nomi xavfsizlik, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash mavzusi hisoblanadi. Ma'ruzachi siyosiy fanlar bo'yicha falsafa doktori Bo'tayev Usmonjon Xayrullayevich. Bugungi ma'ruzamizda rejasi uchta rejani ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Birinchisi, xavfsizlik to'g'risidagi fanni o'rganishning mazmun va mohiyati. Ikkinchisi, O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyaviy tuzumi, suvereniteti, hududiy yaxlitligini muhofaza qilish masalasi va uchinchisi, O'zbekistonda millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglik masalalarini ko'rib chiqamiz. Hurmatli talabalar, bu albatta bugungi ma'ruzamizni boshlashdan oldin bitta narsani aytishimiz kerak. O'zbekiston Respublikasini rivojlantirish harakatlar strategiyasini 5-chi yo'nalishi aynan mazkur mavzumizni asosiy konsepsiyasini tashkil qiladi va shundan kelib chiqqan holda bu mavzuni qisqacha ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Avval albatta xavfsizlik va millatlararo masalani ko'rib chiqishdan oldin biz ikkita tushunchani nima ekanligini bilib olishimiz kerak. Birinchisi, biz uchun mavzu doirasida xavf tushunchasi va xavfsizlik masalasi. Bizga bilamizki, xavf tushunchasi shaxsning huquq va erkinliklarining jiddiy va muntazam ravishda buzilishi, jamiyatning moddiy va ma'naviy qadriyatlarini yemirilishi, davlatning hayotiy muhim manfaatlarini zarar yetkazish qobiliyatiga ega ehtimoldagi yoki real jarayon yoki holat bu xavf deb tushuniladi. Endi xavf tushunishdan oldin xavfsizlik nazariyasida yana bir shunga o'xshash ba'zi bir kategoriyalar bor. Ya'ni risk degan tushuncha bor yoki tahdid degan tushuncha bor. Bu uchta tushunchani bir-biridan farqli tomonlarini bilishlaringiz kerak bo'ladi. Ya'ni xavf bu jamiyat uchun hamisha mavjud bo'lgan ya'ni jamiyatni moddiy yoki ma'naviy qadriyatlar yemirilishiga moyilligi bo'lgan hamisha xavf mavjud. Lekin tahdid esa o'sha jamiyatni qaysidir bir sohasiga yemirilishi yaqinlashib qolganligini tushuntiriladigan bu tushuncha bu tahdid sanaladi. Risk esa bu tahlika ya'ni mavjud hamisha bu tahlika ya'ni xavf bilan tahdidni o'rta qismida shakllanadigan ya'ni risk ya'ni qaltis vaziyat tushuniladi. Agar yuqori rivojlanib ketadigan bo'lsa tahdidga aylanadi. U agar o'rta holda ya'ni barqaror holatda turadigan bo'lsa bu xavf shaklida namoyon bo'lib turadi. Endi xavfsizlikchi. Xavfsizlik bu keng qirrali ya'ni siyosatda keng qirrali ya'ni murakkab kategoriya tushuniladi. Ya'ni xavfsizlik deganda biz bevosita shaxs, jamiyat va davlatning hayotiy muhim manfaatlarini ichki va tashqi tahdidlardan himoyalanganlik holati tushuniladi. Endi biz aynan mana shu xavfsizlik nazariyasini o'rganishda siyosatda xavfsizlik to'g'risidagi fanni o'rganish uchun ikki xil yondashuv bor. Biz bilamizki, bu yondashuv birinchisi an'anaviy yondashuv, ya'ni strategik tadqiqotlar, strategik studies deyilsa, ikkinchisi xavfsizlikda fan sifatida rivojlanishda zamonaviy yondashuv, security studies degan yondashuvlar bor. Xo'p, bu ikkita yondashuv bir-biridan mazkur fanni o'rganishda qanday tadqiqotlar olib bordi va bu bir-biridan nimasi bilan farq qiladi degan savoldan qo'yadigan bo'lsak, xo'p, an'anaviy yondashuv, ya'ni strategik tadqiqotlar fanni rivojlantirishga nima ishlar bo'ldi? Biz bilamiz, ana oldingi darslarda ham xabarlaring bor. Sovuq urush tugagandan keyin, ikkinchi jahon urushi tugagandan keyin jahon siyosiy xaritasida ko'p qutbli dunyo konsepsiyasi shakllandi. Ya'ni ko'p qutbli dunyo deganda nima? Ilgari hamma AQSh bilan sobiq SSR davlatini oladigan bo'lsa, endi bu narsa ikkita qutb degan tushuncha yo'qolib, uni o'rniga ya'ni ko'p qutbli dunyo barham bera boshladi. Ko'p qutbli dunyo barham berdimi? Demak, ko'p qutbli dunyoda yangi mustaqil davlatlar shakllana boshladi. Va yangi mustaqil davlatlar shakllangandan keyin, ikkinchi jahon urushi tugagandan keyin aynan strategik tadqiqotlarning rivojlanishi nimada ko'rinadi? Endi hammasi o'zini jahon siyosatida o'zini kuchini, ya'ni power deydi, powerni o'zini, ya'ni nima deyman, kuchini namoyon qilish kerak deb bo'ldi. Va kuchni namoyon qilish uchun albatta bular, ya'ni dunyo siyosiy xaritasida yangi shakllangan, yangi kichkina yoki katta qutbli dunyo davlatlari bilan bir-birini kuchni namoyon qilish uchun albatta harbiy sohada nima qildi? Tadqiqotlarni rivojlantirish kerak. Biz bilamiz, masalan,
İkinci Jahon Urushidan keyin bütün dünya devletleri hem iqtisodiy hem siyosiy jihatdan charchagandan keyin bilamizki bunda Amerika Qo'shma Shtatlari o'zini nima desa bo'ladi, urush so'nggi davrlarda o'zini markaziy razvedka boshqarmasi ya'ni CRU tashkiloti tashkil etilgandan keyin bu dünya ya'ni sobiq SSR makonida aqllilar migratsiyasini o'tkazishni boshlaydi. Ya'ni aqllilar migratsiyasini o'tkazish nimadan dalolat beradiki? Sobiq SSR davlatida zo'r zo'r fizik olimlarimizni, yadrochiklarimizni, atomchik olimlarimizni yoki zo'r zo'r matematiklarimizni yoki zo'r zo'r biolog ximiklarni nima deydi, markaziy razvedka boshqarmasiga ular ma'lum bir moddiy sharoitlarni yaxshilash evaziga ularni olib boradi va natijada o'sha Rand Corporation deydilar, Rand huzurida aqllilar qandaydir Moskva shturm qiladigan bir sentrlar tashkil qilish natijasida ulardan harbiy ya'ni qurollanish poygasini dunyoda namoyon qilish uchun ulardan kuch sifatida nima qiladi, foydalanishni boshlaydi. Aynan strategik tadqiqotlar aynan 2. Jahon urushidan keyin aynan 45-60 yillarda uni rivojlangan davr hisoblanadi. Aynan rivojlangan davrda ko'p qutbli dunyo konsepsiyasi shakllanayotgan paytda, ya'ni o'sha paytda 2. Jahon urushidan keyin biz bilamiz Xitoy davlati, Yaponiya davlati, Koreya davlati yoki Singapur davlatimiz deymizmi yoki shunga o'xshagan boshqa yangi uyg'onib keladigan davlatlarni harbiy tahdidlardan himoyalash maqsadida olib boriladigan va bevosita AQSh manfaatlarini himoya qilish uchun aynan strategik tadqiqotlar bilamiz Amerika Qo'shma Shtatlarida shakllangan mana shu masalalarga qaratilgan nima desam bo'ladi, an'anaviy yondashuv tushuniladi. Endi bevosita xavfsizlikni shakllanishda zamonaviy yondashuv, ya'ni security studies deyiladi. Security studiesda qanday tadqiqotlar amalga oshirildi? Bevosita biz aytdikki, strategik tadqiqotlar 45-60 yillarni o'z ichiga olgan bo'lsa, bu yondashuv 20-asrning 60-70 yillaridan boshlab endi xavfsizlikka oid qarashlar tizimi mutlaqo jahon siyosatida o'zgarib ketdi. Chunki nima sababdan o'zgardiki? Xavfsizlikni ta'minlashga faqatgina power, ya'ni kuchda o'zi yetarli bo'lmay qoldi harbiy kuch. Nimaga? Chunki dunyo siyosatida shunday narsalar yuzaga keldiki, bitta davlatning qudratini, bitta uni qurol-yarog'i yoki nimadan qurollanish poygasi bilan belgilanmay qoldi. Uning o'rniga ya'ni shunday bir narsalar kelib chiqdi, uni iqtisodiy qudrati, uni demografik qudrati, uni ilmiy texnikaviy qudrati yoki uni geosiyosiy nuqtai nazardan joylashganligi ham davlatlarni qandaydir bir kuch yoki vositasini namoyon qilish uchun muhim omil sifatida shakllana boshladi va bu o'z-o'zidan xavfsizlik nazariyasini, ya'ni xavfsizlikni fan sifatida rivojlanishda zamonaviy tushunchalarni o'ziga keldi va bu o'rinda nima bo'ldi? Xavfsizlik nazariyasida umuman security studies, ya'ni xavfsizlik tadqiqotlari uchun birlamchi omil bu nima desam ekan, inson omili, ya'ni inson kapitali masalasi birinchi o'ringa chiqdi. Chunki o'sha biz boyagi birinchi bosqichda ko'rib chiqqan strategik tadqiqotlarda olib boriladigan aqliy markazlar o'sha sobiq ittifoqdan borgan aqllilar migratsiyasi, ya'ni o'sha fiziklar, boshqalarni birinchi o'rinda ularni inson o'lchami, ya'ni ularni aqli kerak bo'ldi. Chunki o'sha qurol-yarog' yaratishda ham nimadan bir yadroviy dasturlarni yaratish jarayonida ham o'shalarni bilimi birlamchi omilga chiqa boshladi va natijada nima bo'ldi? Xavfsizlik to'g'risidagi qarashlar, uni ta'minlash uchun yagona bitta davlatni o'zi ta'minlay olmaydi degan tushunchalar kelib, dunyo siyosatida common security, ya'ni umumiy xavfsizlik yoki xavfsizlik kompleksi deyiladi, security complex yoki hamjamiyat xavfsizligi, ya'ni security community degan kabi bir zamonaviy bir nazariyalar yuzaga keldi. Ya'ni davlat bitta xavfsizligini o'zi ta'minlay olmasligini tushunib yetdi. Buni kelinglar, mana bittagina misol olishimiz mumkin. Nima desam bo'lar ekan, 2001 yilda olaylik, 11 sentyabr voqealarini olaylik. Amerikada o'sha egzak binolarni portlash natijasida butun boshli Amerikadagi qudratli davlatda oddiygina bir terroristik tashkilotni kuchi, o'sha tashkilotni kuchi bir Amerikani manfaatlariga jiddiy putur yetkazganligini ko'rish mumkin. Shundan keyin Amerika o'zining xavfsizlik doktrinalari, konsepsiyalarida aytdiki, demak, xavfsizlikni yagona bitta davlatni o'zi ta'minlab bo'lmaydi. Buning uchun albatta boshqa davlatlar bilan hamkorlik qilish kerak, ya'ni umumiy xavfsizlikni ta'minlash kerak degan bir fikrlarni bildira boshladi. Shuning uchun ham bir siyosatda bir chiroyli bir gap bor. Bir paytlar amerikalik bir Joseph Nye degan bir politolog bir chiroyli so'z aytadi. Amerikani deydi, qadriyatlari
cheksiz dedi. Amerikani demokratiyasi ham cheksiz dedi. Lekin bu Paks Amerikan bu juda ham shubhali dedi. Nima deyapti bu yerda Paks Amerikan deganda? Amerika o'zini shu dunyoda xavfsizlikda demokratiyani yoyishda o'zini qadriyatlari bilan, o'zini urf-odatlari bilan kerak bo'lsa mana shu dunyoga o'sha narsani targ'ib qila oladi degan masalani bu yerda Jozefni o'zini konsepsiyalarida nima qiladi? Ilgari suradi. Xuddi demak, mavzumizda bevosita mana xavfsizlikni fan sifatida rivojlanishi masalasini ko'rib chiqdik. Bevosita endi ikkinchi agar qismiga o'tadigan bo'lsak, hurmatli talabalar, mavzumizda bevosita O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy tuzumi, suvereniteti, hududiy yaxlitligini muhofaza qilish deb qoldik. Chunki bu narsa bevosita biz o'sha o'zimizni davlatimizni fuqarosi bo'lganimizdan keyin O'zbekistonni konstitutsiyaviy tuzumini, suverenitetini ta'minlash qanday edi, kecha qanday edi, bugun qanaqa bo'ldi? Demak, harakatlar strategiyasi bu borada nima islohotlar amalga oshirilyapti degan savol tug'iladi va undan oldin bevosita suverenitet nima ekanligini bilishimiz kerak. Umuman siyosatda, umuman xalqaro huquqda, xalqaro munosabatlarda yurisprudensiyaga oid tushunchalarda suverenitet ko'p qirrali kategoriya sifatida qaraladi. Ham u siyosat shunoslik fanining kategoriyasi, ham huquq fanining kategoriyasi sifatida o'rganiladi. Va suverenitet deganda uni bir qisqacha unda juda ham ko'p ta'riflari bor. Oliy hokimiyatni ifodalaydi degan bitta tushuncha kelib chiqadi. Ya'ni oliy hokimiyat deganda nima tushuniladi? Ya'ni davlatning mustaqilligini hamda uning siyosiy jihatdan o'z hududida yagona sohibiga, yagona yurisdiksiyasiga ega ekanligi, davlat o'zini suverenitet status quo'siga ega ekanligini tushuntiradigan bir mazmun keltirib chiqaradi. Ikkinchisi suverenitetni ko'p qirrali tushuncha dedik, yana ilmiy adabiyotlarda shunday tushuncha bor, davlat suvereniteti yoki siyosiy suverenitet degan yoki xalq suvereniteti degan tushunchalar ham bor. Xo'p, davlat suvereniteti nima? Davlat suvereniteti bu muayyan bir davlatning butun hududda hokimiyatning to'liq hukmronligi yoki ushbu hududda birorta bir begona hokimiyatning mavjud emasligi tushuniladi. Nima degan? Davlat suvereniteti demak, davlat suvereniteti A yoki B davlat suverenitet bo'lishi uchun u o'sha A yoki B davlat o'zini hududida to'liq, ya'ni hokimiyatni ham vakolat jihatidan, ham vlas, ya'ni hokimiyat jihatidan o'zini hukmronligini to'liq o'rnata olganligi tushuniladi. Agarda misol uchun xalqaro tizimda, xalqaro siyosatda shunday narsa borki, davlat suvereniteti bo'lishi mumkindir, lekin u de yure bo'lishi mumkin, lekin de facto davlat suvereniteti ta'minlanmagan davlatlar ham siyosatda mavjud bo'lib kelgan. Nimaga? Chunki o'sha de facto o'sha davlatni xalqaro munosabatlarda davlat sifatida uni mustaqilligini tan olmagan yoki Birlashgan Millatlar tashkiloti yoki mintaqaviy yoki boshqa tashkilotlar tomonidan tan olinmagan davlatlar ham borki, ularda davlat suvereniteti to'liq ta'minlangan deb ayta olmaymiz. Shuning uchun davlat suvereniteti nima ekanligi mana shunday jarayonlarda ko'rinadi. Ikkinchisi siyosiy suverenitet. Siyosiy suverenitet davlatning ajralmas xususiyati hisoblanadi. Ya'ni u davlatning ham ichki va ham tashqi munosabatlardagi mustaqilligi uchunlar. Mana ko'rishimiz mumkin, siyosiy suverenitet deganda mavzumizni bevosita agar O'zbekiston Respublikasi bilan bog'lasak, O'zbekiston 91-yilda mustaqil bo'ldi. Garchi biz mustaqil bo'lganimiz bo'lsa ham, o'sha paytda biz 91-yilda siyosiy jihatdan mustaqil bo'lgan edik. Lekin iqtisodiy jihatdan bevosita 97-yilga kelib mustaqil bo'ldi. Chunki o'sha paytda g'alla plantatsiyasi deydi, g'alla mustaqilligiga erishdi. Xalqimiz o'zini iqtisodiy jihatdan nima desam bo'lar ekan, ishlab chiqarish mahsulotlariga o'zi mustaqil bo'la boshladi. Demak, nima desam bo'lar ekan, siyosiy suverenitet faqatgina uni bittagina yagona hududda hukmronligi emas, ham ichki siyosatda, ham tashqi siyosatda o'zi to'liq munosabatlarni o'rnatishi, davlatni nomidan siyosat, ya'ni diplomatik munosabatlarni olib borilishi tushuniladi. Va u o'sha davlatni xalqaro tizimdagi uni mustaqil ekanligi, ham davlat suverenitetidan nuqtai nazardan, ham siyosiy suverenitet nuqtai nazardan mustaqil ekanligi tushuniladi. Endi bevosita O'zbekiston Respublikasida xavfsizlikni ta'minlash masalasi, biz bilamizki, O'zbekiston Respublikasida xavfsizlik masalasini ta'minlashda konseptual asoslari O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasini birinchi bobi bevosita davlat suverenitetiga bag'ishlanganligi yoki 26-bob mudofaa va xavfsizlik to'g'risidagi 125-126 moddalarda o'z suverenitetini ta'minlash uchun o'zini qurolli kuchlariga ega ekanligi, o'zini hududida ichki va tashqi siyosatda mustaqil ekanligi albatta konstitutsiyamizda izohlanadi. Va biz O'zbekiston Respublikasini xavfsizligini ta'minlash mustaqillik yillarida albatta ikki bosqichga bo'lishimiz mumkin qaysidir ma'noda. Mas bu albatta
ilmiy isbotlangan, ya'ni 91 yildan 2016 yilgacha, 2016 yildan va ta hozirgi holatgacha. Va bu holat ichida nima bo'ldi? Albatta O'zbekistonning birinchi bosqichda konstitutsiyaviy asoslar yaratildi, ya'ni birinchi o'rinda O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi qabul qilindi, mudofaa to'g'risidagi qonun qabul qilindi, 1997-yilda milliy xavfsizlik konsepsiyasi to'g'risidagi hujjat qabul qilindi va bir qancha shunga o'xshagan normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Ya'niki mustaqillikning birinchi qismida O'zbekistonda xavfsizlikni ta'minlashning huquqiy fundamenti yaratib berildi va bevosita 91 yil O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin sobiq SSR parchalangandan keyin uni yurisdiksiyasiga qarashli bo'lgan xavfsizlik tizimi O'zbekistonga bo'ysundirildi. Bevosita o'sha mudofaa vazirligini tashkil etilishi, ichki ishlar vazirligini davlat xavfsizlik tizimini joriy etilganligi yoki bir paytlar 92 yil 23 yanvarda mudofaa vazirlar mahkamasining qarori bilan Milliy gvardiya, ya'ni ichki ishlar vazirligini 3407 sonli harbiy qismi negizida Milliy gvardiya tashkil etildi. Hozirgi Milliy gvardiya dastlabki birinchi shakl. Bu ham o'sha bir mustaqillikning birinchi qismida, ya'ni birinchi bosqichda 91 dan 2016 yilgacha O'zbekistonda xavfsizlikni ta'minlash juda ham qaltis vaziyatlarda shakllandi. Ham shu bilan birga mustaqillikni, suverenitetni ta'minlash uchun yetarli qurolli kuchlariga, yetarli bir xavfsizlikni ta'minlovchi organlarini ham tashkiliy ham huquqiy shakllari yaratildi desak mubolag'a bo'lmaydi. İkinci, demek siz bilan biz uchun muhim bo'lgan narsa, ya'ni 2017-21 yillarda O'zbekistonni rivojlantirishni 5 ustuvor yo'nalish bo'yicha harakatlar strategiyasining 5-chi yo'nalishida bevosita xavfsizlik, diniy bag'rikenglik, millatlararo totuvlik ta'minlash sohasida ustuvor yo'nalishlar, ya'ni 5-chi 1, 5-chi 2 yo'nalish sifatida belgilab berildi va biz uchun o'sha 5-chi 1-chi yo'nalishda nimalar nazarda tutildi? Ya'ni O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy tuzumi, suvereniteti, hududiy yaxlitligini muhofaza qilish. İkincisi, axborot xavfsizligini ta'minlash va axborotni himoya qilish tizimini takomillashtirish. Axborot sohasidagi tahdidlarga o'z vaqtida va munosib ravishda qarshi harakatlarni tashkil etish masalasi. Uchinchisi, fuqarolik, millatlar, konfessiyalar, tinchlik va totuvlikni mustahkamlash. To'rtinchisi, davlatning mudofaa salohiyatini mustahkamlash. O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlarining jangovar qudrati va qobiliyatini oshirish masalasi. Atrof tabiiy muhit, aholi sog'lig'ini va genofondiga putur etmachi ekologik muammolar oldini olish va oxirgisi favqulodda vaziyatlarni oldini olish va bartaraf etish tizimini takomillashtirish masalasi qo'yildi. Va bu narsa nima uchun qo'yildi? Muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromonovich prezident bo'lib kelgandan keyin bevosita harakatlar strategiyasi farmon qabul qilingandan keyin bevosita O'zbekistonda xavfsizlik sohasidagi normativ hujjatlarni ham yuridik nuqtai nazardan ham tashkiliy nuqtai nazardan reorganizatsiya qilish masalasini qo'ydi birinchi o'rinda. Nimaga? Chunki bugun zamon shiddat bilan o'tayotgan bir paytda kechagi xavfsizlik to'g'risidagi hujjatlar bugungi zamon talablariga javob bera olmayotgan edi va shundan kelib chiqqan holda bir qancha o'sha harakatlar strategiyasini mazkur yo'nalish bo'yicha bir qancha ishlarni amalga oshirishga harakat qildi va buni muhtaram yurtboshimiz xalq deputatlari viloyat kengashlarni yig'ilishda ham bevosita bir necha marta aytdi. O'zbekistonda bugungi kunda xavfsizlik sohasidagi islohotlar amalga oshirish zaruriyat vaqti yetdi va buni huquqiy asoslarini ko'rib chiqishimiz kerak degan masalalarni aytdi. Shundan keyin 2017 yil 22 mayda O'zbekistonda birinchi o'rinda nima desam bo'lar ekan, O'zbekistonda birinchi o'rinda o'sha xavfsizlik sohasida qilingan ishlar qatorida davlat xavfsizlik xizmati, ya'ni eski nomi O'zbekiston Milliy xavfsizlik tizimini isloq qilish bo'yicha farmon qabul qilindi va shuni natijasida davlat xavfsizlik xizmati to'g'risidagi O'zbekistonning qonunini qabul qildi. Yoki 2017 yildan boshlab O'zbekistonda Milliy gvardiyasini joriy etilish boshlandi. Ya'ni Milliy gvardiyani joriy etilishi haqiqatdan ham biz mavzumizda asosiy jihati O'zbekistonning konstitutsiyaviy tizimi uni milliy manfaatlarni ichki va tashqi siyosatda himoya qiluvchi bir operativ kuchlar sifatida tashkil etilishi ham bir ijobiy holat bo'ldi. Albatta bu narsalarni biz to'g'ri qabul qilishimiz kerak, chunki O'zbekistonda bevosita mana prezidentimiz yana bitta narsani
o'sha xavfsizlik sohasida yaxshi islohotlarni amalga oshirishga harakat qildi. Ya'ni O'zbekiston kasi mudofaa tizimida isloh qilish masalasini qo'ydi. Ya'ni o'sha mudofaa vazirligi huzuridagi qurolli kuchlar akademiyasini qayta reorganizatsiya qilishi yoki mudofaa vazirligida mavjud harbiy sanoat komplekslarini qayta diversifikatsiya qilish masalalarini O'zbekistonda bevosita o'sha jangovar ya'ni mobilizatsion armiyani yaratish masalasida ularni qurol-yarog' bilan, ularni o'q-dorilar bilan, harbiy texnika vositalari bilan ta'minlash uchun ularga bir yangicha bir tafakkur, ya'ni ruh olib kirdi. Bu albatta kerak edi, chunki hurmatli talabalar bilishimiz kerak, biz qo'shni bizda atrofimizda yadroviy qurolga ega bo'lgan bir mintaqada yashaymiz. Bu ham bir geosiyosiy nuqtai nazardan, misol uchun aytganda Xitoy davlatini, Rossiya Federatsiyasini aytishimiz mumkin, Xitoy, Hindiston, bu davlatlarda hamisha yadroviy davlatga ega bo'lgan davlat, undan tashqari qo'shni Afg'oniston davlatidan bizda uni 30 yil ichida bizga harbiy xavf bor. Demak, biz qurolli kuchlarimiz mana shunday bir atrofimiz to'la bir tahdidlar, xavflarni bartaraf etish uchun ham o'zini xavfsizlik sohasini isloq qilishi zarur deb o'ylaymiz va bu to'g'ri siyosiy jarayon desang mubolag'a bo'lmaydi. Va ma'ruzamizning 3-chi qismi O'zbekistonda millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglik masalasi bo'yicha. Hurmatli talabalar, bilishlaring kerak, millatlar bugun dunyo davlatlari bo'yicha 3000 dan oshiq millatlar yashaydigan bo'lsa, ular albatta ma'lum bir ko'rsatkichlar asosida farqlanadi. Ya'ni eng ko'p sonli millatlar sifatida biz ajratadigan bo'lsak, millatlarni ya'ni 1 milliarddan aholisi yuqori bo'lgan davlatlar kiradi. Bunga Xitoy davlati, Hindiston davlatini olishimiz mumkin. Ikkinchisi ko'p sonli aholisi, ya'ni ko'p sonli aholisi bo'lgan davlatlar, ya'ni 1 milliardgacha bo'lgan davlatlar, biz bularda inglizlarni aytishimiz mumkin, fransuzlarni aytishimiz mumkin. Va uchinchisi ko'p sonli, ya'ni o'rta sonli aholi davlatlar 50 milliondan 100 milliongacha bo'lgan aholilar kiradi. Biz bevosita 50 milliondan 100 milliongacha bo'lgan aholi sifatida o'zimizdan O'zbekiston davlatini ham olishimiz mumkin. Mana 33 milliondan oshdi aholimiz va kam sonli millat aholisi, ya'ni 50 milliongacha bo'lgan, ya'ni gacha bo'lgan aholilarni nazarda tutiladi. Endi O'zbekistonda millatlararo totuvlik masalasi qanaqa? Albatta, O'zbekistonda millatlararo totuvlikni ta'minlash masalasi bir oddiy shunchaki so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi, chunki O'zbekistonda agar millatlarni o'sish shoni dinamikasiga e'tibor beradigan bo'lsak, bundan 1929-30 yillarda O'zbekistonga 90 yilgacha bo'lgan jarayonga agar e'tibor beradigan bo'lsa, o'zi 90 dan ortiq millat va elat vakillari yashagan va bugun albatta 130 dan oshdi yoki 140 ga yaqinlashib qoldi. Bundan dalolat beradiki, O'zbekistonda millatlarni ya'ni dinamikasi ko'paymoqda va bu ko'paygan sari albatta millatlararo masalani ta'minlash, xavfsizlikni ta'minlash bu shunchaki bir so'z bilan aytib bo'lmaydi, chunki 130 dan oshiq millat va elatni tinchligini saqlab turish davlat uchun bu juda birlamchi asosiy vazifa hisoblanadi. Shuning uchun ham harakatlar strategiyasida prezidentning 2017 yil 22 maydagi millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalarini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon qabul qilindi. Bu farmon bilan nima narsa bo'ldi? Ya'ni bu farmon bilan ilgari millatlararo madaniyat markazi qayta tashkil etilib, bevosita O'zbekistonda mavjud 130 dan oshiq millat va elatlarning madaniy markazlari faoliyati ham shu bilan takomillashdi. Masalan, Koreys madaniyat markazi, Yapon madaniyat markazi yoki Xristian madaniyat markazi deymizmi, Uyg'ur madaniyat markazi deymizmi, shunga o'xshagan va boshqa madaniyat markazlar faoliyati takomillashtirish uchun davlat ularga yanada bir periferiya, ya'ni imtiyozlar yaratib berdi. Chunki o'sha bizning davlatimizda, albatta bizda O'zbekiston xalqi deb qaraladi siyosatda va bevosita ular ham bizning millatni, xalqimizni bir qismi. Demak, ularga ham imtiyozlarni teng huquqlilik asosida yaratib berish kerak edi va shuning uchun ham shu narsalar bo'ldiki, ya'ni millatlararo munosabatlar masalasida bevosita ikkinchi
harakatlar strategiyasida qabul qilingan normativ qaror bu 2017-yil 20-iyunda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzurida O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklarni tatbiq etish markazini tashkil etish to'g'risidagi 374 sonli qaror bo'ldi prezidentni. Bu qaror nima bo'ldi? Ilgari biz bilamizki, sobiq shura paytida yoki jadidlar paytida yoki mustaqillikning dastlabki yillarida O'zbekistonda bir tarixi juda uzoq boy tarixiga hurmatli talabalar o'sha ko'p qismi o'sha xonliklar paytida ko'p madaniy yodgorliklarimiz, boyliklarimiz, ya'ni o'zbeklarning brendi bo'lgan bir nima desam bo'lar ekan, qo'lyozmalarimiz xorijga chiqib ketgan edi va bu narsalarni bu nimadan qarorda o'sha narsalarni O'zbekistonga qaytarib, O'zbekiston o'sha milliy brendlarini olib kelib, o'sha yosh avlodga yetkazish uchun mana shu narsalarni yaratish uchun davlat nima desam bo'lar ekan, sharoitlarni yaratib berdi. Va bugun mana shu narsalardan kelib chiqqan holda bitta narsani aytish kerak. Bugun agar O'zbekistonning millatlararo va diniy konfessiyalardagi agar bir statistikasiga e'tibor beradigan bo'lsa, hurmatli talabalar, hozirgi kunda yurtimizda 16 dini konfessiyaga mansub 2256 dini tashkilot faoliyat yuritadi. Jumladan 2063 islom dini bilan bog'liq tashkilotlar, 175 xristian tashkilotlari, 8 yahudiy, 6 bahoiy jamoalari, yoga va shohidlari, 1 krishna jamiyati va 1 budda ibodatxonasi. Shuningdek, O'zbekistonda konfessiyalararo bibliya jamiyati ham mavjud. Demak, O'zbekistonda davlatimiz tomonidan olib boriladigan harakatlar strategiyasida mana shu millatlararo masalalarni va diniy bag'rikenglik masalalarini ta'minlash uchun demak, barcha shart-sharoitlar yaratilgan va bundan keyin ham harakatlar strategiyasida ko'rsatilgan boshqa asosiy xavfsizlik va millatlararo masalalarni ta'minlash uchun davlat kerak bo'lsa normativ hujjatlarni o'zgartiradi va shu bilan birgalikda ular faoliyatini yanada takomillashtirishga harakat qiladi. Xulosa o'rinda shuni aytish kerakki, O'zbekistonda bugun xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash masalasi juda ham nima desam bo'lar ekan, yaxshi bo'ladi, chunki mana yurtboshimiz prezident bo'lib saylangandan keyin birinchi qilgan ishi hurmatli talabalar qo'shni davlatlar bilan munosabatni yaxshilash, ya'ni qo'shning tinch, sen tinch degan bir tashqi siyosatda tamoyil asosida siyosatni olib bordi, ya'ni O'zbekistonni butun dunyoda O'zbekistonni bir butun dunyoda real suverenitetga ega ekanligini ko'rsatish uchun o'zini ochiq pragmatik siyosatini namoyish etishga harakat qilyapti va buni bugun kerak bo'lsa o'sha xalqaro tashkilotlar, xalqaro aqliy markazlar yoki xalqaro masalan tashkilotlar tomonidan e'tirof etilyapti. Masalan, diniy erkinlikni berilishi yoki umuman O'zbekistonni o'sha qora ro'yxatlar qatoridan chiqarilib tashlashi, O'zbekistonni qo'shni davlatlar bilan munosabatini yaxshi bo'lishi, mana Tojikiston bilan, Afg'on bilan, Qirg'iziston bilan va bularni hammasi O'zbekistonda bir jahon xalqaro siyosatida real suverenitetni yanada ta'minlayotganligi sohasida olib boriladigan siyosatni desak muvolaga bo'lmaydi. Va darsimiz oxirida mana hurmatli talabalar, mana foydalangan adabiyotlar, o'zlaring tanishib olib bevosita tanishlaring mumkin. Yana ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Rahmat.